Qo'shrabot tumanidagi Urganchi mahallasida 357 ta xonadon bo'lib, 528 ta oila istiqomat qiladi. Aholisi soni 2118 nafarni tashkil etadi. Bir dona maktabgacha ta'lim tashkiloti, bitta uy bog'chasi va ikkita umumiy o'rta ta'lim maktabi faoliyat yuritib kelmoqda. Yashil makonga 11 gektar yer ajratilib, mevali ko'chatlar o'tkazildi. Törming aholi u tomonda, 3000 aholi bu tomonda yashaydi. Buni bog'lash uchun shu ko'prik qurildi. Bu oyoq bilan kechib o'tadigan joy edi. Mashinalarimiz to'xtab qolib, o'tib bozorni qila olmay odamlar, maktabga o'ta olmay bolalarimiz qiynalib yuruvdi. Xudoga shukr, mana 2022 yilga viloyat hokimimizda, tuman hokimimizning ishtirokida tashabbusi bilan mana bitib yetkazildi. Undan tashqari mana qishloq ko'chalari changidi. O'tgan safar ko'p murojaatlar qildik, toshloq ko'cha edi. Mana 11 kilometr bu tomon biz boshqa viloyat bilan ulaydigan ko'chamiz. Asfalt bo'ldi. Bu tomonda tog' yo'nalishi bo'yicha 11 kilometr asfalt bo'ldi. Qishloq ichi asfalt bo'ldi mana. 11 gektar joyga yashil makon, hashar, hamma xalq qatnashdi. Chiroyli bayram kayfiyatida o'sha daraxtlarni ekdik. Prokuror bog'i, o'sha ichki ishlar bog'ini tashkil qildi. Jo'ja ochish bo'yicha inkubatorlar, yer haydash bo'yicha 15 dan ortiq matakultivatorlar mana qishlog'imizda hozir ham xizmat qilib turibdi. Bu bundan orqasidan odamlar o'zlariga kerakli o'zimizning ekinlarni ekishda foydalanyapti. Qo'shrabot tumanidagi Urganchi mahallasida yashovchi oddiy xalq hayoti, faoliyati va fikr-mulohazalari bilan tanishish maqsadida istagan xonadonga kirib ko'rishni niyat qilgandik. Xursanoy opa ko'pni ko'rganlardan, ko'p biladiganlardan ekani biz uchun ayni muddao bo'ldi. Onaxon bilganlarini borini to'kib solishdan tortinmadi. Mana shuncha yangiliklar bo'layotir, ko'prlar qurilyapti. Hamma o'zgarishlar yaxshi. O'zlarimiz chorvachilik, bog'dorchilik bilan shug'ullanamiz. Kam ta'minlangan oilalarga tikuv mashini berildi-da, sex ochmoqchi bo'lyapti. Endi qishlamiz. Qizlar, kelinchaklar ishman ta'minlanadi. Bog'cha ochilyapti, bolalarimizga sharoit yaratilyapti. Kelajagi uchun mana farzandlarimizni bolalariga, davlatimiz, xalqimizga, yurtimizga ancha yordami tegyapti. Masalan, shu bizni qishloqda 4 ta uyga yordam berdi-yu. Kamchiliklarni to'g'rilab beryapti. Uyda nima sharoit kam bo'lsa, shuni to'g'rilab beryapti sharoitlar. Ishman ta'minlayapti. Yaqinda hokimimiz kelib, mana uydan majlis o'tkazib, yangita ishchilar ish qildi. Mana qancha bekor bolalarimiz bor edi, shularni 3-3 kurs o'qitib, Navoiylarga bir yerlarga ishga joylayapti. Oldin bunaqalar yo'q edi. Hozir ancha e'tibor yaxshi, Xudoga shukr. Qishloqlarga ham e'tibor yaxshi. Mana bog'cha yo'q edi. Mana tikuvchilik alonlari yo'q edi. Mana oldimizda ambulatoriya bansalar bor, aptekalar bor. Tepalardan magazinlar ochildi, yaxshi-yaxshi magazinlar. Bir nimaga muhtoj emasmiz. Masalan, bir nima uchun jo'shqa borib kelib edik, bir nima zarur bo'lsa. Hozir Xudoga shukr, mana tepada ochilgan hamma sharoit yaratilgan. Avval bunday sharoitlar yo'q edi bizning zamonda. Yordamlar bo'lmagan avval bunday yordamlar. Hozir mana sharoit hamma tomonlama yaxshi sharoit. Xudoga shukr, yelimiz, yurtimiz tinch. Xursanoy opaning xursandchiligi bejiz emas. Chunki Qo'shrabotda xalqaro korxonalar ishga tushib, chet elda o'stiriladigan o'simliklar yetishtirilayotgani ham bor gap.